17 million berdingiz. Qarang, 14 ta dollar beramiz, 360 ming qaytarib berdi. Ha, rahmat. 17 dollar sizlarga qayerlar mana shu summaga bo'lganini ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa juda ham bomba ish bo'lgan, sababi juda ham obyektimiz chiroyli, uzun, shuni hisobiga juda ham chiroyli chiqqan. O'zinglar ko'rasizlar, ish sifatiga baho berasizlar. Qani bo'lmasam biz. Do'stlar, bu joyga foydalangan ranglarimiz oq rangga shokolad rang hamda tillo ranglardan foydalanganmiz. Ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa juda ham go'zal holatda tunuka fondi yakuniga yetkazdik. Qadrdonlar, narx navolarga keladigan bo'lsak, hozirgi paytda fevral oyida turibmiz. 1 kvadrat tunukamizni 135 ming so'mdan usta haqqi reyka lesalari hamma yo'g'i ichida o'rnatib bermoqdamiz. Qadrdonlar, ishlatilgan materialimizning kvadratiga hisoblanadi, joyning kvadratiga emas. Buni aytishimizning sababi sizning joyingizdan ishlatayotgan materialimizning kvadrati ko'proq ketadi, bukilish qayrilishlarining hisobiga, qadrdonlar. Xo'p, do'stlar, ekranda turgan raqamlarimizda Telegram, WhatsApplarimiz bor. Bemalol Rossiyada bo'lsangiz ham, Koreyada bo'lsangiz ham, Amerikada bo'lsangiz ham, musofir yurtda bo'lsangiz ham bemalol shu ekrandagi raqamlar orqali saqlanib qilib, internet orqali biz bilan bog'lanaverasizlar. Xudo xohlasa sizlarni ham uylariga mana shunaqangi ajoyib ko'rinishda tunuka fonlarni qilib beramiz, agar nasib bo'lib kelishib qoladigan bo'lsak. Qadrdonlar, xizmatlarimiz vodiy bo'ylab. Agar vodiydan bo'lsangiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Barchalarga rahmat. Sog'lik, salomatlik tilayman. Doimo salomat bo'linglar. Kunlarga nasib qilsin. Ota onangiz bo'lsa, tani joni sog' bo'lsin, omadlaringni bersin. Yana ham ko'proq klientlar kelib, Allohu akbar. uylarni yaxshilab.